Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Xonanda va boshlovchi o'z imijiga va yo'nalishiga ega bo'lgan Ruxshona turmush o'rtog'i bilan ajrashganligini ma'lum qildi. U o'z Instagram sahifasida "Menga savolingiz bormi?" deya o'z muxlislariga savol yo'lladi. Va muxlislar tomonidan "Turmush o'rtog'ingiz bilan ajrashdingizmi?" degan savollarga "Ha, ajrashdim. Bu qarorni sobiq turmush o'rtog'im qabul qildi" deya javob berdi. Biz kanalimiz nomidan xonandaning kelgusi hayotida, ijodida omadlar tilab qolamiz.